soliq yoxud bir paytlar hindistonda filmi haqida ma'lumotlar berib o'tamiz tarixiy melodrama drama va sarguzasht yo'nalishidagi film bo'lib ikki minginchi yilda suratga olingan ammo ikki ming birinchi yil o'n beshinchi iyunda katta ekranlarga chiqqan davomiyligi ikki yuz yigirma to'rt daqiqa kartina uchun sakkizta qo'shiq kuylangan filmda buyuk britaniya aqsh va avstraliyalik aktyorlar ham rol ijro etishgan filmda bir ming sakkiz yuz to'qson uchinchi yillar tasvirlangan film qishloq aholisining ingliz hukmdonlarining yuqori soliqlaridan xalos bo'lishga urinishi haqida hikoya qiladi ular polkovnikni kreket o'yinida yutib bunga erishadi buxa roli shohruhxon abxishek bachchan bobbi deol va ritik rovshanlarning rad javobidan so'ng amirxonga nasib etadi amirxon mazkur filmga prodyuserlik ham qilgan aktyor u paytlarda o'ttiz besh yoshda bo'lgan va unga sanjar sadullayev ovoz bergan u uchun ui kuylagan muhammad amir husaynxon rejissyor ashutosh gig firib filmida ham o'ynagan amirxon eng yaxshi aktyor nominatsiyasida film fare mukofotini qo'lga kiritgan Gauri roliga esa rani muerji sonali bendra shamita Shetty, nandita dasriti zinta va amisha paterlar nomzod bo'lishgan bu gresi sinixning birinchi roli edi aktrisa o'shanda 20 yoshda bo'lgan va u uchun alkayagnik kuylagan Amirxon bilan boshqa hech bir filmda partnyor bo'lmagan